Bugun bo'lmagan vahimali xabarlar bilan studiyada yana men Tavakkal O'pkayev. Assalomu alaykum. Birinchi xabarimiz yana o'sha tinib tinchimagan o'ramas do'ngqishloqlik ishbilarmonlar haqida bo'ladi. Do'ngqishloqlik Meliqul traktorchi o'zi ishlab chiqqan yangicha proyekt asosida 50 kishini birdaniga qabul qila oladigan hammom qurdi. 7 yoshdan 70 yoshgacha bu hammomdan barchani ko'ngli to'q, quvonchi ko'tarinki. Bu hammomning boshqalardan farqi, hammomning yechinadigan xonasi ko'chaning narigi betida joylashgan. Narxlar juda arzon. Chipta bahosi cho'milgani kelganlar uchun 50 so'm, tomoshaga kelganlar uchun 100 so'mdan qilib belgilandi. Endigi xabarimiz qishloq xo'jaligiga taalluqli bo'ladi. Tovuq boqar Xayrullo butun o'ramas do'ngqishloqqa shovshuv soldi. U har bir tovuqdan 2 tadan tuxum olishni yo'lini isbotladi. Xayrullo tuxum qo'yishga kirishgan tovuqning ro'parasiga tovuqni aksini ko'rsatadigan oyna qo'ydi. Tovuq tuxumni qo'yib bo'lgach, oynada o'z aksini ko'rib, "Ye, bu tuxumni nariga tovuq qo'yibdi-yu, men boshqa qo'yishim kerak" deb yana o'rnida yotib olar ekan. Shu o'rinda e'lon. O'ramaslik Ulug'bek desantchi parashutini sotmoqchi. Narxi kelishilgan holda bo'ladi. Parashut deyarli yap yangi. Osmondan atiga bir marta sakragan. Shunda ham ochilmagan. Oxirgi xabarimiz ham yana qishloq xo'jaligiga oid bo'ladi. Bu ixtiro haqida. Meni yonimda shu ixtironing ixtirochi Temiraka Taqayevicha Taqayev. Assalomu alaykum. Va alaykum salom. Yo, siz to'g'ri gaplashavering. Qanday ixtiro haqida ikkovingiz? Men o'zim injener texnikman. Ye? Siz injener texnik bo'lsangiz, mol firmada nima qilib yuribsiz? Shu qiziqda bizga. Men ham qiziqamanda. Qiziqaman, shu molga qiziqaman. Ha. Keyin Palakdi gardishi bilan bir kolxozga zo texnik bo'lib bordim men. Ha. Keyin o'zi bundayda insoniyat bizar o'zi hech narsa qilmasdan turib ko'p narsa qilishni olishni xohlaymiz-da. Shunga masalan siz nima deysiz? Ha, mo'ylabingiz sal o'sibdi. Ixtiro haqida gapiringchi, ixtiro haqida. Gapirayapman. Xullas, men molxonaga bordim. Borsam, ey, sigirlar polda yotibdi. Zotlar sigirlar polda yotibdi. Keyin darrov o'sha ixtironi boshladim. Men aytdim, har biriga alohidadan karvat qilinglar dedim. Karvatda yotqizamiz mollarni har birini alohida qilib. Odamga o'xshab sigirlar karvatda yotadi. Ha, keyin ixtironi o'sha mag'zi shundaki, sigirlar oyoq osmondan qilib yotqiziriladi. Endi bilsangiz, mana sutni solib qo'ysangiz, qaymoqi yuziga chiqadi. Shu oyoq osmondan qo'ysangiz, sut haliga qaymoq sutni yuziga chiqadi. Keyin shu sigirni sog'ayotganda birinchi bo'lib turib qaymoq tushadi. Alloh. Ana shu. Buni kim qo'llab-quvvatlamayapti? Bu ixtironingizni o'sha qo'llab ko'ribsizlar shekilli. Qayerdan bilasiz? Mana ko'zingizda atrof ko'kargan, mana shiramlar bor. Bu qalayapti qo'shningizda bor. Shuni sigirini nima qilib ixtironi qo'llab-quvvatladi shundan qolganda. Ha, qo'shningizdan istalib qolgan. Salomat bo'ling. Biz sizni yangi ixtirolaringiz bilan bizni ko'rsatuvimizga kelib turasiz, xabarlashib turamiz degan umiddamiz. Salomat bo'ling. Shu, bo'pti mayli. Salomat bo'linglar. Rahmat.